Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga yulg'unning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Yulg'un qaynatmasi surunkali ich ketishiga foyda qiladi. Tana shoxlariga sharbat qo'shib qaynatib ichilsa, taloqqa foyda qiladi. 3 mahal 50 grammdan ichish tavsiya etiladi. Eskirgan balg'amni tuflashga qaynatmasi foyda qiladi. 3 mahal 50 grammdan. Barga solib qaynatilgan sharbat bilan og'iz chayilsa, tish og'rig'i, tishning yemirilishiga foyda qiladi. Mevasi bitishi qiyin yaralarga sepiladi. Kul olovda kuyganga sepilsa tuzatadi. Yaprog'i tish og'rig'iga, shishlarga, suvi oqib ketayotgan yaralarga, chechak kasalliklariga qo'yiladi. Qaynatmasi bitlarni o'ldiradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.